Allo, assalomu alaykum. Alo, Bibi Hojarxon, sizmisiz? assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Allohga shukr, yaxshi. Avvalambor, bugungi qarshi olgan kuningiz Allohimizga suyukli banda, rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik, shodiyona ayyomingiz, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatlarga to'la bo'lsin. Kaftingizni duoga ochib nimaiki so'rasangiz, barchasini yaratgan Robbim ijobatini bersin ilohim. Aytganingiz kelsin. Ilohim shunday bo'lsin. Ayni damda tabriklar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin insonlaringizdan birlari sizga atalgan chiroyli tabriknomalarni, go'zal izhorlarni bizni loyihamiz orqali siz uchun yo'llab qolgan ekanlar. Bir taxmin qilib ko'rasizmi, qaysi qadrdon insoningiz mana shunday go'zal tilaklarni siz uchun yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bilmadan tabriklayotganlar ko'pda. Taxmin qilib ko'ringchi, qani yaqin insonlaringiz, qadrdonlaringiz, musofirdagi qarindoshlaringiz orasidan bo'lishlari mumkin. Tatam borlar, amakim borlar. Albatta. Jonidan-da ortiq yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi, bilasizmi? Jiyanlarimni hammalarini yaxshi ko'raman. Ularni ko'rsam ko'zim quvnaydi. Juda ham sog'inganman hammalarini. Ilohim Bibi Hojar jiyanimni ham umrlari uzun bo'lsin, baxtlari butun bo'lsin. Bunday yoshlarni ko'p bora qarshi olsinlar deya ta'kidlaguvchi amakijoningiz Ozodbek aka nomlaridan chiroyli tabriknomalar yetib kelibdi. Rahmat kattakon. O'zlariga ham sog' bo'lsinlar vaqtingizga. Aytganingiz kelsin. Ularga qo'shimcha tarzda otajoningiz Begalijon aka, pochchajoningiz Ilyosjon aka, Safarjon, G'olibjon, G'ayratjon akalaringiz qolaversa, barcha yaqin qadrdonlar nomlaridan ham qabul aylaysiz. Rahmat ularga. Agar ijozat bersangiz, mana shu yaqin mehribon insonlaringizni sizga atalgan chiroyli tilaklar bor ekan. Ularni o'qib eshittirib bersam maylimi sizga? Mayli. Rahmat, tashakkur. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, ko'zlarimizning nuri, qalbimiz ardog'i, yuragimiz parchasi, nuri diydamiz, asal qizalog'imiz. Seni bugungi tavallud topgan kuning shukronalik ayyoming bilan chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Senga dunyodagi barcha ezgu tilaklarni tilab qolamiz. Ilohim umri joning uzun, tani joning sog' va salomat bo'lsin. Umidimiz nishonasi, aziz bolajonimiz. Allohim seni hamisha o'z panohida asrasin. Yaxshilarga hamroh qilsin u yomonlardan yiroq qilsin. Hamisha ota-onang, biz yaqinlaring baxtiga omon bo'lgin. Senga bo'lgan mehrimiz dengizlardan-da keng, osmonlardan-da cheksiz, bepoyondir. Ilohim biz yaqinlaringni, ota-onangni haj, umra safarlariga olib boradigan saxovatpesha boylardan bo'lgin. Aziz boshing hamisha omon bo'lsin. Allohim seni o'zing kabi chiroyli taqdir bilan siylasin. Ilohim to'ylaringda, yaxshi kunlaringda yoningda turishni, baxt va kamolingni ko'rishni yaratgan egam bizlarga da nasib etsin. Baxtlilar ichida eng baxtlisi, omadlilar ichida esa eng omadlisi bo'lib yurgin. O'qish va ishlaringda hamisha zafarlar yor bo'lsin. Yuzingdan hech qachon kulgu tabassum arimasin. Sendek farzand bilan siylagan, seni bizga tuhfa aylagan Allohimga behisob shukronalarimiz, hamd va sanolarimiz bo'lsin. Hamisha mana shunday go'zal yoshlarning sohibasi bo'lib yurgin. Hech qachon kasal bo'lmagin, hech qachon dard chekmagin. Har doim chopqillab, xursand bo'lib yurgin. Biz sen bilan hamisha faxrlanamiz. Allohim seni o'zi sevgan ummati yu bandalari qatorida barcha orzularingga yetkazsin. Hamisha el yurt koriga yaraydigan, ota-onasiga, bobo-buvisiga rahmatlar olib keladigan chin inson bo'lib voyaga yetgin. Hayot yo'llaring doimo go'zal lahzalarga boy bo'lsin. Dunyo turguncha turgin bo'lam. Doimo qalbingda Alloh, tilingda bismillah, qo'lingda esa mehr to'la Qur'on bo'lsin mehribonim. Allohim hamisha seni o'z panohida asrasin, ardoqlasin. Umringga, rizqingga barokatlar bersin. Yana bir bora ayyoming muborak bo'lsin. Allohimning ne'mati, shirin jonim himmati, payg'ambarim ummati, sog' bo'lgin jonim bolam. Umrim zebu ziynati, oilam shon shavkati, qalbim, jonim rohati, bor bo'lgin jonim bolam deya mana shunday go'zal, chiroyli tilaklar siz uchun ekan. To'g'risi kutmagandim, xursand bo'ldim. Ilohim sog' bo'lsinlar hamisha baxtimizga.
Keyingi tug'ilgan kunlaringizni ilohim yaqinlar davrasida hammangiz jam bo'lib nishonlashingizni biz ham tilakdoshimiz. Ilohim yuzlardan oshib, minglar bilan yuzlashib yuring, hamisha yaqinlar baxtiga salomat bo'ling deb qolamiz. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Baxtlarga to'ldirib xonadonimni, yurakdan o'chirib bor armonimni. Kelding qizim mani, oppog'im mani, ko'zlarim qorasiday asrayman sani. Ey kelding qizim mani, oppog'im mani, ko'zlarim qorasiday asrayman sani. Asal qizim, jon qizim, mana mehribon qizim, sen bilan hayotim juda go'zalda qizim. Asal qizim, jon qizim, mana erkatoy qizim, sen bilan hayotim juda baxtlida qizim. Qizim, uyimiz malikasi, mehribon qizim, g'amlarni unutaman bir ko'rsam seni, ko'zmunchoq ko'zlaringdan aylanay o'zim. Hey, g'amlarni unutaman bir ko'rsam seni, ko'zmunchoq ko'zlaringdan aylanay o'zim. Asal qizim, jon qizim, mana mehribon qizim, sen bilan hayotim juda go'zalda qizim. Asal qizim, jon qizim, mana erkatoy qizim, sen bilan hayotim juda baxtlida qizim.